Assalomu alaykum, qadrli kitobxonlar. Bugun sizlar bilan detektiv janrining cho'qqisi bo'lgan Agata Kristining Ular 10 ta edi asari haqida suhbatlashamiz. Voqealar shiddatli boshlanadi. Bir-birini tanimaydigan 10 nafar turli xil insonlar boy bir badavlat kishi tomonidan oroldagi shinam qasrga mehmondorchilikka taklif qilinadi. Biroq orolga yetib kelgach ularni mezbonlar emas, balki g'alati bir xabar kutib turadi. Grammofon orqali qo'yilgan yozuvda ularning har biri o'tmishda sodir etgan, lekin qonundan yashirib kelgan qotilliklari oshkor etiladi. Shu lahzadan e'tiboran orol qamoqxonaga aylanadi. Mehmonxonadagi 10 nafar chinni haykalchalar bilan bog'liq bo'lgan qadimiy she'r satrlari birin-ketin amalga osha boshlaydi. Kimdir zaharlanadi, kimdir uxlayotganida o'ldiriladi. Har bir o'limdan keyin haykalchalardan biri yo'qoladi. Eng dahshatlisi shundaki, orolda ulardan tashqari hech kim yo'q. Qotil ularning aynan ichida. Biroq kim? Ular bir-birlariga shubha bilan qaray boshlashadi. Qo'rquv va vahima kuchayadi. Kimdir bu o'limlar o'yini o'z nihoyasiga yetmaguncha to'xtamasligini tushunib yetadi. Agata Kristi bu asarda shunchaki detektiv jumboqni emas, balki insonning vijdon azobi va qo'rquv oldidagi ojizligini mohirona tasvirlaydi. Agar sizni oxirgi sahifagacha o'z domiga tortadigan har bir qadamda yangi sirni ochuvchi asarlar qiziqtirsa, bu kitob aynan siz uchun. Keling, sirlarni birgalikda yechamiz.